Ya assalomu alaykum bolalar, qalaysizlar, tuzukmisizlar, sog'misizlar, omonmisizlar? Ishlar bilan bolalar charchamaygina yuribsizlarmi? Doimo sog'gina, salomatgina bo'lib, kayfiyatinglar joyidami? Bo'lyaptimi? Hammasi zo'rmi? Ular jigarlar, bugun sizlar bilan mana shu Games, ya'ni ko'rib turganinglardek bir balansimizni 1xBet bookmakerida bir ko'tarishga harakat qilib ko'ramiz. Albatta esa o'zinglar videolarimizni kuzatib, like va podpiska tugmalarini bosib qo'yishni esa unutmanglar. Bundan-da zo'r videolarimiz hali oldinda. Albatta kanalga obuna bo'lib, kanalni kuzatishda davom etinglar do'stlar. Bugun o'ynaydigan bookmakerimiz mana shu 1xBet bookmakerida bir balansni ko'tarishga harakat qilib ko'raman do'stlar. Qani bo'lmasa jigarlar, biza bugun mana shu bookmakerda bo'lmasa balansni ko'tarishni boshladik 1xBetda. Bumper kurs o'yinda boshladik. Ketdi. Davom etamiz yana. Uy uy uy, jekpotlarni zo'r beryapti, gap bo'lishi mumkin emas. Davom etamiz. Ketdi. Ko'tarib ko'ramiz ana endi. 450 mingdan ketdi. Jekpotlardan ber. Ber. Jekpot respellardan cho'qqilaver. Oo, respin beryapti. Gap bo'lishi mumkin emas. Tushamiz do'stlar. Sekingina tushib olish vaqti keldi jigarlar. 13 mingdan qilib davom etamiz. O'ralaringizda jigarlar sizlarni bonusga qiziqadiganlar bo'ladigan bo'lsa, bonus olish uchun esa mana shu bookmaker, ya'ni ko'rib turgan 1xBet bookmakeridan yangi akkaunt ochasiz. 1xBetdan bolalar yangidan to'liq ro'yxatdan o'tib olasizlar va ro'yxatdan o'tayotgan paytda promokod degan joyga ekraninglarni tepa qismida ko'rinib turgan bizani ofitsialniy promokod legend 23 degan promokodni yozib qoldirasizlar va hisobinglarni to'ldirasizlar va sizlar birinchi qilayotgan depozitinglar uchun esa $500 dan $1800 gacha bonus, undan tashqari haftaning har 3 kunda promoballar, promo keshbeklar 30% gacha keshbek bonuslari berib boriladi. Albatta o'sha bonuslarni olib asosiy hisobingizga o'tkazib olishingiz mumkin do'stlar. Albatta o'tib qaysi bookmaker kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu 1xBetdan ham olishingiz mumkin bonus yoki boshqa bookmakerlar bo'lsa, boshqa bookmakerlardan ham legend 23 promokodi orqali albatta bonuslarni qo'lga kiritib olishingiz mumkin do'stlar. Shuning uchun o'tinglar любой kontoradan legend 23 orqali o'tib bonuslarni qo'lga kiritib olinglar do'stlar. Davom etamiz. Yana davom etamiz. Yana. Ko'tarib ko'ramiz ana endi bolalar. 550 mingdan da yana endi jekpotlardan respellardan ber. Yaxshi 13 million. Dahshat beryapti. Gap yo'q. Davom etamiz. Tushib davom etamiz. Gapsiz bo'lishi mumkin emas do'stlar. Ketdi. Davom etamiz yana. Ketdi. Da. Ko'taramiz bolalar. Ana endi. Ana endi bitta jekpot yoki respinlardan bervor. Давай. Bitta jekpot yoki respin chopqinla. Uy oy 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 oy, zo'r berdi-yu. Cho'kki berdi, yana bitta bersa zo'r bo'lardi qani. Bitta bervor yana o'rtadan jekpotcha shunaqa. Ha, onagina endi ko'rgura, pidaraza bersang bo'ladi-yu, o'likka solmay o'zingni. Tarras bilan. Ber. Молодец lekin. Yaxshi, 28 million. Yana bitta bermasang o'likka solmagin o'zingni, ber. Давай. Bitta kerak bizga. Bir dona jekpot. Shu bilan yakunlaymiz, ber. Uy oy oy oy, respin. Bo'ldi bo'ldi. Ana endi aniq shu yerda videoni yakunlash vaqti keldi. Videoni shu yerda yakunlaymiz va bo'ldi jigarlar. Agar sizga kupon stavka kerak bo'lsa, Telegram kanalidan olasiz. Kecha chiqqan videolar kommentariyasida Telegram kanal ssilkasini qo'ldirib ketamiz. Albatta o'sha ssilka orqali bizani Telegram kanalga o'tib, kupon stavkalarini tekinga olishingiz mumkin. Ya'ni bizada kupon stavka pulga sotilmaydi, barchasi 100% bepulga Telegram kanalga tashlanadi. Va kecha chiqqan videolar kommentariyasiga o'tib, Telegram kanalga ham, dasturlar kanaliga ham obuna bo'linglar. Dasturlar kanalimizdan mana shu Adin-Xbet yoki boshqa bukmekerlarni olasizlar. Telegram kanaldan esa kupon stavkalarini tekinga olishingiz mumkin. Demak bolalar, o'zinglarni ehtiyot qilinglar, muhimi sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, hech qachon azartga berilib yurmanglar. Hammaga omad, sog', omon bo'linglar do'stlar. Omad bolalar.